Mana bunaqa hormang. Assalomu alaykum. Hormanglar, yaxshimisizlar? Charchamay yuribsizlarmi? Bitta telefonni puliga hozir 17 Pro Max olaman, telefon olaman deydiganlar borki, bitta 17 Pro Maxni puliga, telefonni puliga Matiz 46 ming пробег i masla 26 ming пробег i benzinda masla, balonlari to'rtta yangi balon qo'yilgan Matiz'ni hisoblab oldik, akamizga Gentra berdik. Sparkni hisoblab oldik, akamizga pachka Midnight Kobilchadan berdik. Kelaverasizlar, aka ukalarim, Jondor Lider avtosaloniga. Bunaqa antik moshinchalar faqatgina Jondor Lider avtosalonida bo'ladi. Mingtadan bitta bo'ladi bunaqasi. Narxi qanchaga hisoblab oldingiz deyapsizmi? Tog'ojon, 3600. Telefoncha nima deyapti? 8000 bo'ladimi? Ha. Bonusigami? Bonusiga bilaman, bonusiga nimadir qo'shib bering deyapsiz. 20 ta benzin. Чехол lari bor. Keling, bitta ichini ko'rsating, tog'ajon, keling. Jafar tog'o, o siz uchun bu, Jafar tog'o. Ko'ryapsizmi buni ichini? Kelaverasiz. Xurshid aka, o bu siz uchun, Xurshid aka, mana чехол chalari qilib qo'yilgan. Bunga ham 20 ta benzin hisoblab oldik. O'sha hisoblab olgan pulimizga berib yuboramiz. Siz uchun faqat. Jafar tog'o, Xurshid tog'o, sizlarni kutyapti moshinchalar. O kelinglar. Layklarni bosib qo'yinglar. Xurshid ismli, Jafar ismli bolalarga samolyotcha.